Жанаб Уалилары, сіз көп еллерден бері Хиндустанның яқын достысыз. Біздің юртымызге 4 марта ташриф бүрдіңгіз. Ва ахар сафар, мемлекетлеріміз бір-бір үші янады яқын ва қадырдан болып келіпті. Бүгелгі ташрифіңгіз бізнің стратегик хамкорлігімізге яңгі түрткі берады. Хиндустанды Өзбекистан білен боғылап түрген рүшталар нече асырлар ке сақланып келмоқты. Марказий Осияның юрагіда жойлашкен Өзбекистан инсаният тамадуны манбайы, хамда білім ва ичуады салақият негізі сапланады. Бізнің азали алоқаларымыз тарихда Аль-Бируни, Бахауддин Нақшбанд, Захриддин Мухаммад Бабур кебі бүйік алламалар мұнасып орын егелайды. Хиндустанды Өзбекистан білен асырлар давамы bog'lab turgan buyuk ipak yo'li esa madaniyatlarimiz almashuvi uchun ramziy ko'prik sifatida xizmat qilgan. Faylasuf va shoir Alisher Navoiy bilim va donolik inson ziynatidir deya e'tirof etgan. Buyuk davlat arbobi va olim Mirzo Ulug'bek esa olimlarning faoliyati va ijodini abadiy deb ta'riflagan. Barcha taraqqiy etgan jamiyatlar aynan shunday fikrlarga tayanadi. Biz Hindistonda O'zbekiston sizning rahbarligingizda keyingi 20 yil davomida qanday rivoj topayotganligini katta qiziqish bilan kuzatib kelamiz. Bugungi kunga kelib O'zbekiston mintaqada katta nufuzga ega davlatga aylangan. Sizning yutuqlaringiz bizni juda quvontiradi. Bizning mamlakatlarimiz zamonaviy globallashuv sharoitlarida ijtimoiy, iqtisodiy rivojlanish yo'lidan jadal qadam tashlamoqdalar. Biz xalqaro maydonda madaniy, tarixiy hamkorlik rishtalarimizni yanada kengaytirish tarafdorimiz. Chunki bu ikki mamlakat xalqlarining farovonligi yo'lida yanada samarali savdo va iqtisodiy hamkorlikka xizmat qiladi.